Barcha yalangalik salom sizlar bilan Surxon Media hamda Surxon TV kanali. Bugun sana 20 yanvar 2022 yil Surxondaryo viloyati Sariosiyo payshanba ot bozoridan ot narxlari, toy narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Videomizni yoqsa albatta like bosib, pasta qilishni unutmanglar. Qanonda videoni boshladik. Ot 3 yashar Sariosiyodan 15 million so'm baho qo'yilyapti. Savdo bo'ldimi yo'qmi hali? Endi bo'lyapti. Xo'p. 3 yashar ot 15 million so'm baho qo'yilyapti. Hali savdo bo'lgani yo'q deyapti. 3 yashar ot 15 baho qo'yilyapti. Bugun otlar sal ko'proq. O'tgan haftaga qaraganda. Aka bu ot qayerdiki? Aka ot qayerdiki? Aka ot. Uzundan yosh nechida aka buni? Ha? 3 yashar ot uzundan nech pul yapsa aka? Ha, sho'rchiniki ekan, uzr. Sho'rchidan 3 yashar nech pul yapsa aka otdi? Necha? 12 million aka baho qo'yapti. Savdo necha bo'ldi aka? 12 baho qo'yapti sho'rchini oti 3 yashar. 12 million baho qo'yilyapti, savdo bo'lgan yo'q deyapti aka. Aka otni uydan sotsangiz nomer bo'lsa nomerda ham ayting aka. Bozorda sotamiz. Savdo bo'lmadimi aka bu? 12 million baho qo'yapti 3 yashar ot. Sho'rchiniki ekan. Xo'p. O, chuvalang qo'y necha pul bo'ldi bu? 14. 14 mana chuvalang qo'y ham bor ekan bozorga. Xo'p. Chuvalang qo'y dumi bor-da. Aka bu ot qayerdan? Katta. Bannixondan kelgan ot. Yosh nechida? 6. Yosh 6 ga chiqdi ekan. Nech pul yasi otdi? 12 million savdo bo'lyapti. Bannixondan kelgan ot. 6 yashar ha? 6 yashar 12 million savdo bo'lyapti. Aytilish bahosi necha mana endi? 20 million. Aytilish bahosi 20 million aka baho qo'yapti. 12 million savdo bo'lyapti. Bannixondan kelgan ko'k ot aka. Ko'p kerak kratka otma aka. Uyda sotsangiz nomer bo'lsa nomerda ham ayting aka telefon raqamni. 99lik 506 33 93 nomerga bog'lanasizlar. Bandixon ot kerak bo'lsa 6 yashar 12 ga berilgan yo 20 baho qo'yapti. Albatta kelishtirib beradi. Mayli. Oq ot qayerdiki ekan? Ot. Ha bu qayerdiki? Bu oniki. Yoshi nechida qayerdiki ot? Yoshi 8 yoshga. Qayerda oti? Denovda oti. Yoshi 8 yoshda ekan. Nech pul baho qo'yilyapti? 25 deyapman. 25 deyapsiz. Savdo nechi bo'ldi bu? 14 qilyapti. 25 million so'm baho qo'yilyapti. Denovdan 14 million savdo bo'lyapti ekan. Mana aka. Kelishtirib beringlar aka. Yosh nechida edi? 8 yoshar ekan. Ko'p kerak kiradan bu? Xohlagan joyga kiradi. Mana aka, udar o'ylar ekan. Teshingni ko'rsatgin jonini beradi. Ha? Ulo teshondingda? Nechta savdo bo'lyapti bu hozir? 14 qilyapti. Siz 20 deyapsiz. Kelishtiring endi mana aka. Oq tulpor so'raganlarga 14 savdo bo'lyapti Denovdiki ekan. Keling. Mana aka qora bayroq ot so'raganlarga albatta. Aka bu qora bayir qayerdiki ekan bu qora bayir? Yigitdan. Qayerdiki aka? Tog'chon. Tog'chon Sariosiyoni oti qora bayir. Yoshi nechida aka buni? Bahorga 7 ga to'larkan. Nech pul yapsa aka otdi? Ha aka? 15 million so'm baho qo'yadi. Bahorga 7 ga to'larkan ot. Aka savdo nechi bo'lyapti savdo? 10 million savdo bo'lyapti ekan uniki. 15 baho qo'yilyaptimi? 15 baho qo'yilyapti. Bahorga 7 yoshga to'lar ekan 10 million savdo bo'lyapti. Sariosiyoni oti tog'cha yondiki. Mana aka. Hop, otni yo'l tarafdan bir ko'rsatdi. Mana aka. 10 bo'lyapti aka. 10 bo'lyapti aka. Aka 10 million so'rayapti. Aka 15 baho qo'yadi. Bahorga 7 ga to'ladi deyapti. Mana aka, qora bayroq ot. Ot sarasa gazaraydan 15 million aka baho qo'yapti. Aka savdo nechi bo'lyapti? 15 baho qo'yapti. 11 million savdo bo'lyapti ekan. Necha yoshda dedingiz? Yoshini bilmaysizmi? 15 million baho qo'yilyapti, 11 savdo bo'lyapti ekan. Gazaradan kelgan ot mana aka. Xo'p. Mana bu tarafda ham ot bor ekan. Aka nechi bo'lyapti bu otni? Egasi bormi yo'qmi? Sizdan maslak ot. Otni egasi yo'q aka. Xo'p, bu taraflarda endi toylar, baytallar bilan ham narxlari bilan ham tanishtirib o'taylik qo'ldan kelgancha albatta.
Aka neç pul olindi toy? Toy neç olindi? 5200. Erkek toy mı, baytla toy mı? Erkek toy 5200 sotib olindi degan. Yangi ipni nuqtalarda boylayapti aniki. 5200 ga sotib olingan toy. Azonlarimiz kamerani quyosh uryapti, buni ko'rsatdi. Aniki. 5200 sotib olingan toy. Bu neç pul sotib olyapti toy? 2100. 2100. U udar bo'pti ekan. Baytal toy mı, erkek toy mı? Ha? 2100 savdo bo'lyapti ana shu toy mana aka. Qora toyda bu. Xo'p. Aka bot qayerdiki? Ha, katta? Denovdan. Xo'p, yoshi nechda aka botdi? 2 yashar ot Denovdan. Puli nech pul aka? 20 million. Mana shu odam. Puli 20 million deyapti aka. Ha? 20 ga baqiryapti-ku. 20 millionsin deyapti. Savdo nechi bo'ldi aka? 20 baho qo'yapti, 12 million so'rayapti. Bu qayerda ota aka? Oyoqlar junlar chiqib ketgan. Bavatovda ota ekan mana aka. 20 baho qo'yapti. Savdo necha bo'ldi aka realni? 12 million. 12 million savdo bo'ldi. Otni uydan sotamiz yo'q aka. Nomer bo'lsa nomer deb ayting. Mana aka. 90 lik. 645. 18 18 shu nomerga bog'lanasizlar, ot kerakmasa, bozorda sotilmasa uydan sotadi aka mana aka. Xo'p. Ko'k ot necha pul bo'lyapti aka? Hozir. Erkak aka bu. Ot mana aka 9 million baho qo'yapti ko'k otni. Savdo necha bo'ldi aka? 9 baho qo'yapti, 6 million 700 savdo bo'lgan ot mana aka. 6 million 700 bermadizmi aka? 6 million 700 ga berilmabdi ekan. Qora necha pul bo'ldi dedingiz aka? 9 million. Erkak mi ya? Toy mana erkak ot mana aka. 9 million savdo bo'lyapti aka, baho qo'yapsizmi? 9 baho qo'yapti. Savdo necha bo'ldi aka? 7 million. Savdosi 7 million bo'lib degani. Kelajak bor otlarda bu. Qayerda otlar aka bular? Dena Oxinbov ekan. Toylarda aka uydan sotamisiz? Nomer bo'lsa nomer deb ayting aka. Sotamiz. Nomerni ayting aka. 99. 99lik. 711. 711. 86 86. Shu nomerga bog'lanasizlar, toy kerakmasa uydan ham sotamiz deyapti. Davomi bor, yana izi bor. Xo'p. Mana aka toylar. Aka toylar necha pullan bo'lyapti usta toy? Ha? U necha pullan bo'lyapti toylar? Necha pullan? 6dan. Nechtasi baytal? Hammasi erkak. Hammasi erkak. 6dan bo'lyapti deydi. 3ta erkak toy. Xo'p. Savdo nechidan bo'lyapti hozir? 6 million. 6 million. Maydasichi? 4 million 700. 4 million 700, 6 million. Unisichi aka? 2-11.5 savdo bo'lyapti ekan. Aka yoshi nechida bilardi? 8 oylik. Hali yoshiga to'lmagan toylar ekan. Ikkitasi 11 million, 4 million 700 bo'layotgan toylar savdo bo'lyapti ekan. Jan necha pul bo'layapti bu toy? Qancha? 6. Erkakmi? 6 baho qo'yilyaptimi? Savdo necha bo'ldi? 6 baho qo'yilib 5.5 savdo bo'lgan toy mana aka. Bachada toy sotyapti. Endi uydagilar bilan keyin. 5.5 savdo bo'lgan toy. Yosh qancha? 1 yasharmi? Endi 1 ga to'lar ekan. Aka bu necha yil qoldi? Toymi baytalmi aka bu? Baytalcha necha yil qolyapti? 8 deyapsiz. Savdo necha bo'ldi? 5.5 savdo bo'pti ekan. 8 million baho qo'yatib baytalcha 5.5 savdo bo'pti ekan. Yosh qanday aka buni? Yosh 2 yashar. Uydan sotamiz siz, telefon bo'lsa telefon deb ayting katta. Bozorda sotamiz deyapti. U baytal kimdan ekan katta baytal? Sizdanmi aka baytal? Narxi bilmaysizmi? Baytal egasi. U ona bola baytal kimdan ekan? Bilmadim. Nechi pul bo'lganini bilasizmi aka? Ona bola baytal egasi yo'q, boylab ketgan. Xo'p. U toy nechi pul bo'ldi mana bu toy? Aka nechi pul yas toyda? Toyda 6 deyamiz aka. Erkak toymi aka? Erkak. Erkak 6 million baho qo'yiladi. 1 yasharmi aka bu? Yoshi ham endi nasib to'lar aprel. Endi aprelga yoshiga to'lar ekan. 6 million aka baho qo'yapti. Savdo necha bo'ldi aka? 6 baho qo'yib 4 million savdo bo'pti ekan mana aka. Xo'p. Aka toylar necha pullan bu qora sariq toylar? Ha? 5 deyapti. 5 milliondan baho qo'yapti yosh toylar. Hali 1 yashar emas-a bular? Yo'q, endi.
Yeni bir yaşlar bularken, erkeğim baytal makabılar. İki oyan baytal toy iken, 5 milyondan baha koyulu yaptı. Sauda neçi böldü ki? Ciranı uçtur işte. Ciranın 3 milyon sauda kutu iken, koranı çi? Korası sauda bugün yok, 5'ten baha koyat, bana onun ciranı 3 milyon sauda kutu iken. Kayırdı kaka bile? Kayırdı otları? Sarısı denodan mı? Uydan satma esma ki? Uydan satamadınız, numar mısın, numar demeydin kaka? 97'lik? 550 99-98 numarga bog'lansa toy kerakmasa uydan ham sotar ekan Denoda ekan aka. Kelishtirib beradi albatta. Bor 6 million. Nech pulga qo'yildi savdo? 6 milliondan. 6 milliondan ikkitasini 12 million savdo bo'lyapti. Kelishtiringlar, udar narx bo'libdi lekin. Kamerani ham quyosh olib tashlayapti mana. Ikkitasi 6 milliondan 12 million savdo bo'lyapti. Bahorga 1 yashar bo'lar ekan. Katta savdo dedi. Qanday? Qasmini. O'nga qol yosh nechida edi? Bahorga 4 ga kirar ekan, 10 millionga qopdi ekan savdosi buni. Xo'p, besh qorovatni ham bir so'raylik, qorovat egasi kelgan bo'lsa, bozorchi tosh yurish qiyin. Aka, qorovat kimdan qorovat? Nech pul bo'lyapti? Sizdan aka buni. Egasi yo'qmi? Nech pul yapsa aka buni? 10 million aka baho qo'yapti erkak ot. Xo'p, yosh nechida aka buni? Bahorga 2 ga chiqarkan 10 baho qo'yapti. Savdo nechi bo'ldi aka? 10 baho qo'yapti, 8.5 savdo bo'lgan toy mana aka. Qayerdik aka bu? Bahorga 2 ga to'lar ekan. Mana aka 8.5 savdo bo'lyapti, 10 baho qo'yapti aka. Ana azobchilarimiz ot bozori qo'llangancha otlarni narxi bilan tanishtirib chiqdik. Kelasi hafta ham yana qo'llangancha video olib tanishtiramiz.